Assalomu alaykum aziz virtual dunyo kanalining podpischilari, gostilar. Bugungi videomizni maqsadi telefonda pul ishlash yo'lini o'rgatish. Bunda sizlar bilan Play Marketga kiramiz. Play Marketga kirib Kirill alfabetida Lyokki Dengi deb yozsak, Lyokki Dengi. Mana bu barchasi shu kurashishni yo'llari. Bularni ichida birinchida turibdi Lyokki Dengi. Kirsanglar sizlarda ustanovit degan knopka bo'ladi. Menda telefonda borligi uchun ustanovit knopkasi yo'q. Shuning uchun открыть knopkasini bosamiz. Programma ochilibdi. Bu yerga kirsangiz, yangi kirganingizda Google pochta so'raydi i sizni taklif qilgan degan nima so'raydi? Zapros so'raydi. Shunda siz shu ekraningizda turgan kodni tersangiz, ustunlikka qilishingiz osonroq bo'ladi. Demak, ustunlikka qilib o'tganingizdan keyin mana bu yerda har xil zadaniyalar bor. Mana zadaniya ot, Fiber, video ot, ot koloni shunga o'xshash zadaniyalar bor. Bu yerda video ko'rib ham pul ishlashingiz mumkin, lekin videoni ko'rganingizda oz miqdorda pul tushadi. Zadaniyalar bor. Mana endi aktivni zadaniyalar. Bunda qiyin joyi yo'q. Hop, zadaniyaga kirsangiz, sizga qandaydir programmani predlagat qiladi. Siz uni telefoningizga ko'chirib olasiz. Zapiska qilasiz i aytgan, misol uchun 3 kun, 5 kun, 7 kun degan kunni bo'ladi. O'sha kunning ichida uchirmasdan telefoningizga o'sha prilojeniya turadi. Demak, o'sha aytilgan срок tugagandan keyin sizga o'sha ko'rsatilgan summa o'tadi. Demak, mana. Xo'p, birinchisida 0.20 sent 2 kundan keyin bu pulni beradi. Keyingisida 6 soatdan keyin 1 rubl 11 sent. 11 kopeyka. Ikkinchisida 4 kun. To'rtinchisida 20 soat. Arxivda esa o'tgan zadaniyalar ko'rsatiladi. Mana menda shu zadaniyalar o'tgan. Mana ko'rganingiz hozir bitta zadaniya уже tayyor sizga. Shuni bossangiz mana ustunlikka qilib bitta prilojeniya beradi. Mana status turibdi. Prilojeniya bergandan keyin siz uni zapuska qilasiz 30 sekund. Uzatib qo'yadi qancha sekund? Ko'proq 30 sekund aytadi. 30 sekund o'sha prilojeniyani ochib ichida qandaydir nima qilsangiz bo'ladi. Vaqt o'tkazib 30 sekund vaqt o'tkazgandan keyin chiqasiz. Chiqsangiz mana. Demak, mana shu prilojeniyasi turibdi. Shu nimani Google Play dan topasiz. Top ustunlikka qilasiz. Keyin 30 sekund mana zapusti na 30 sekund. Demak, 4 kopeyka berar ekan bunga. Mana uchinchisi 7 kun davomida telefoningizda tursa 62 sent. 7-chi kuni bu prilojeniyani zapus qilsangiz, ochsangiz, yana 7 kopeyka sizga qo'shimcha beriladi. Demak, shularni mana ikkinchi jadvaldan, ikkinchi zadaniya tayyor. I bunda yana shunday nima borki, spinner fortuna. Demak, bunda har bir soatda shunday forum o'sha narsa o'tkaziladi. Bunda har bir mana birniyat uchastka degan knopka turibdi. Shuni bossangiz, har bir bossangiz 1 rubldan pastavka qilasiz. Demak, tikasiz. Qancha ko'p tiksangiz, sizda yutish shansi shunchalik ko'payadi. Va 1 soat ichida 1 soat tugagandan keyin sizga g'olib aniqlanadi. G'olib necha kishi qatnashganmiz, qancha pul tikilgan bo'lsa, o'sha summa beriladi. Sunduk udachi. Demak, bunda qatnash 10 ta ключ. Demak, men qatnashsam bo'lar ekan. Buni qo'yib turamiz. Hop, asosan shu. Siz ustunlikka qiyanda, demak, shu promokodni tersangiz, sizga hop qanchadir hisobda bonus ham bo'ladi. Ustunlikka qilishingiz osonlashadi.
sizlar bilan virtual dunyo admini bo'ldi. Rahmat tomoshabinlar uchun. Xayr.